Ashraf G'ani O'zbekistonga keldi. Ommaviy axborot vositalari. Ashraf G'ani rafiqasi va maslahatchilari bilan O'zbekistonga jo'nab ketdi deya xabar bermoqda New York Times afg'on manbalariga tayanib. Eslatib o'tamiz, avvalroq hukumatni qo'sh qo'llab Taliban harakatiga topshirgan Afg'oniston sobiq prezidenti Ashraf G'ani mamlakatni tark etganligi to'g'risida xabar berilgan edi. Qobul aeroportidan uchgan samolyot Tojikistonga jo'nashi kerak edi, ammo bu samolyotning qo'nishiga Tojikiston hukumati ruxsat bermadi. Samolyot osmon uzra noma'lum vaqt shunchaki ma'lumot uchildi. Ayni vaqtda afg'onistonlik etnik o'zbek Marshal Abdurashid Do'stum ham Termiz shahrida bo'lib turibdi. U o'zbek tomoni bilan muzokaralarga kirishgan. Ba'zi manbalarda aytilishicha, Ashraf G'ani rafiqasi hamda maslahatchilari bilan O'zbekistonda emas, Omonda deyilmoqda. Voqealar rivojini biz bilan kuzatib boring. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Bir dona like bosib bizni qo'llab-quvvatlab yuborasiz degan umiddamiz.